Akam bugün Shovon chorva obunachilarga mollarni aksiya qilishadi ekan. Mana qarang. Toza fermernoy mollar kelib qo'ydik-ku. Narxini aka 5 million 500 mingdan boshlab qo'ydik. Sistemimiz bor bitta. Novvos xunajin so'ragan obunachilarimiz hammasidan bor ekan. Mashalloh. Assalomu alaykum Shovon chorvani qadrli qadri baland hurmatli aka-ukalar. Xudo xolasa juma aksiyasi Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy Shovon shu arzonchi Abdulaziz ukamizning xonadoniga kelganmiz 10-aprel hafta kuniga juma 2026 aka-ukalar. Kanalni qo'llab-quvvatlab, like tugmasini bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lasizlar. Chorvador aka-ukalar bizni maksimal darajada kuzatib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, xudo xolasa ma'lumotlar, yeb ichish, dastlabkilari, nimalari, bonus, bo'ybastlar, narx-navo hammasini sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Abdulaziz ukamizga hozir yuzlanamiz akalar, ukalar qo'llab-quvvatlab turasizlar. Abdulaziz, Assalomu alaykum. Sho'taga yaxshi keldingiz aka. Yaxshimi, charchamaysiz? Tinchmisiz aka? Yaxshi kelib oldingizmi? Men yangiliklar bugunga juma aksiyasi devordim. Zo'rlari bor aka. 5 million 500 narx boshlab qo'yib qo'ydik aka. Narxlar o'ta yengil bo'ladi aka, xudo xolasa. Xudo xolasa. Qaysi biridan boshlaymiz? Aka mana shundan boshlayveramiz. Erkatoydan, Erkatoydan. boshiga mana udar variantidan, xudo xolasa. Toza fermernoy ekan mana. Mol o'zini o'zi reklama qiladigan darajada. Aka, telefon qilsin. Bitta bilan shunday beraman molni aka. Xudo xolasa birinchi sotiladi bunaqa mollar aka, har doim. Ostlarni ham bitta ko'rsatdim, o'sha turaman. Ko'rsatib qo'yamiz hozir. Mana like garzi uradigan mana, mashalloh. Akalar mana. Tumshuqlariga ahamiyat berib qo'yasiz, oq tumshuq. Bo'ldi, bo'ybastlar necha? Abdulaziz bo'ylan birga olishaversin 1 metrga. Bo'ldi, 1 metrga olishaveradi. Bunda bo'y muhim emas aka. Buni sifatiga pul berishsin bo'ldi. Yeb ichishi sinovdan o'tdimi? Sinovdan o'tgan yeb ichish aka. Yeb ichishiga bir hafta 10 kun sinov olishaveradi aka. Bo'ldi, uni mashinada dastlabkani qayerga chaqirib berasiz? Aka, dastlabkasi Toshkentgacha bitta o'zini olishsa ham. Bo'ldi, Toshkentgacha u yoqqa kelishilaveradi-ya. Bu yoqqa kelishilaveradi aka. Kelishilgan yo'lda qilib beramiz aka. Bag'i o'zimizga vodiy bo'ylab Arg'amchi nuqtasida shunday yetib boradi. Mashalloh. Aksiya ekanda, aka. Eng qiziqi nima? Obunachilarimizni kuttirmaylik aka. Mana molda aka men 14 million, 15 million yo'q gap gapirmayman aka. Dangal sotamiz aka. 11 million pul, 500 ming so'm pul berishsin aka. Yana o'tib beraman. Yana o'tib beraman. Yana o'tib beraman. Chiroyli o'tib beraman. O'naki ham demadim aka. Yo'q, yaxshi narsa aytdingiz. Qarang. 200 ming menga o'tib bering, o'zlariga yana hayron qilib berasiz. Bo'ldi aka. Baraka hurmatli. Boshida o'zingiz sinmasin aka. 11 million 200 mingga mana. Yana hayri kami bor akalar, bemalol. Yana telefon qilsa o'zlariga chiroyli o'tib beraman. Rang bitadi, xudo xolsa. Molni qarang aka, turishini. Sifati o'tadi boshqa darajada ekan. Hammasi ham zo'r. Просто mana shu erkatoy ajoyib varianti bor ekan sizlarga. Boshida ilinib o'tdik akalar, ukalar. Keyingisiga aka mana. Mayda nahol so'ragan aka-ukalarimiz. Qo'chamiz akam. Bo'ylari 78 sm chiqdi, 75 ga beraman aka. Bo'ldi, 75. Bitta o'zimi bu? Bitta o'zi aka, novvoscha bu. Hop, novvos. Yo'qsa mana uka, ikkita olaman mana, endi sizdan deysa, mana aka. Qo'laveraman, er xotin qo'laveraman. Er xotin olaman deysa, degan aka-ukalarimizga. mana bunisi ham yaxshi buzog'ligi ekan. Sog'ligi zo'r. Nima deysiz aka? Yosh oyligi endi shu bugun 21 kunlik bo'ldi aka bizga. Hop, 21 kun. Lekin mo'tallamaydi, niboy mol demaveradi. Zo'r ekan, va? Zo'r. Ikkalasi ham emishiga ham, bunisini emishiga garantiya, bunisini yeb ichiga ham, emishiga ham garantiya beraman aka. Mashalloh. Aka. Biri novvos, biri xunajin aka. Mana mollarning narxini aka bir joyga olishsa aka, xo'sh 15 million pul berishsin aka. 15 million pul bersin. Ha, bitta novvos, bitta xunajin. Haqa qilmayman bu. 14,5 ga ham bo'lmaydimi? Olishsin 14,5. Baraka hurmatli obunachilar, mana 14,5 millionga. Xayri sunnati bor akalar, 1-2 million so'ramaysizlar. Insof sari baraka ekan. Bilasizlar o'zlari, xayri deganda dunyo pul bo'lib ketmaydi. Keyingilarni ko'rsatib Berib o'tib beraman aka. Telefon qilishaversin, ishlarni turamiz aka. Sizlar arzonchi degan nomlaring bor, shunga yarasha. Aka men aytdim 6 tasi bir joyda. Zo'rlar aka. 6 tasi. Bu birinchisi. Bu birinchisi aka mana oq bosh mana gibrid. Bitta ahamiyat berib. Polvonligini ko'ring bu o'zi. Bu yo'g'onligini qarang, qo'ldi. Endi bundan shuni. Hurmatli obunachilar mana. Bu birinchisi. Zo'r. Mana bu ikkinchisi shvedimiz. Zo'roqdan. 80 plyusda hammasini bo'ylari aka. 80 plyusga olishaveradi. Mana bu uchinchisi aka shvedimiz. Oq tumshug'idan. Ahamiyat berib qo'yasiz. Mana bu 4-chi aka olapakki. Mana 5-chi aka. 5-chisi. Mana bu 6-chi aka. Bunisi ham juda boshqacha ekan, qonunlari ham boshqacha chiqib turibdi mana. Hammasini ham ishtahasi zo'r ekan aka mollardi. Bu yoltiradigan mol emas, hammasi yo'q. Ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. 6 tasini bitta joyga hozir shunday aytib beriladi. 6 tasini bitta joyga tars uka oldim deysan aka. Uni mollardi 7,5-8 yo'q aka. 7 million 200 mingdan pul bersin bor aka aka. Bitta joyga olsin, sotdim aka. 1,5 ta gapirmaylik.
Bitta gapiraylik. Dirs Yetti like million- yarisi 7 million 7 olsa milliondan mana. Yana bitta gap. Hurmatli Tanlab obunachilar, olishsin 7 million 200 ming, 7,5 Ha. emas. Tanlab olishsin, bitta zo'rim tanlansin 7 million 200 mingga bor Birisi ekan. bor ha 200 Ha. ming. Juplab hammasini bir joyga olsa 7 million so'mdan yana o'tib beraman aka. Xayriga yana o'tib beraman. 6tasi ketdi endi. Endi mana bu yerda aka. Boshdan boshlaymiz keyingi. Mana shu ikkitasini qo'yib beray birinchisiga aka. Bittasi shved, bittasi qora mana aka. Oqlari bor mana. Ba'zi bir odamlar chiqib keladi, u biz emas, deyishmasin deb ko'rsatib qo'yapman-da. Peshanasida oqi bor mana janlar. Ko'shini qaytarib turibdi. Akam, bular eng qiziq haligi joy narxida deyishadi-yu. Shunaqa joyga keldik aka. Mana mollarni 7,5 dan demayman, 7 million 400 dan berishsin bo'laram ketaveradi aka. Beshalasi 6tasimi? Mana bu ikkalasi. Ha, ikkitasini aytyapsiz-a? Ikkitasini aytyapman. Hop, ikkitasi. Yana bitta gap gapiraymi aka? Mana kattalarni qo'shib olsin. Ha. Mana 4 ta. Hop. Uni birinchisi Aha. shvetimiz. Mana bu ikkinchisi olapayki mana. Ikkinchisi. Mana bu uchinchisi ko'ktoy. Uchinchisi. Mana bu to'rtinchisi. Birinchisi. Mana 4 ta kattalarni ham qo'shib olsin mana. 6 tasini olsin aka. Olsin. Narxini 7,5 milliondan berishsin, bor aka. Kattalarni ham ichiga qo'shib qo'ydim aka. Yana o'tib beraman, chiroyli o'tib beraman, bir joyga olishsa. 7 million 300 ko'p so'ragani. Aka, bularni men dangil tars gapirdim. Ya. Kattalarni 8 million desa meni ishim so'kmaydi aka. Ha. Men gapirdim, maqsad sotish aka. Olsin 7 million 400 dan bo'ldi aka. 7 million 300. Yo'q, 7 million 400 dan olishsin bo'ldi, bir joyga olishsa beraman. Sig'maydimi 7 million 300 dan, ey? Aka, o'zim molni ko'rganda bor-ku. Arzon. Molni ko'rganda 7,5 so'ragani hijorat qilishadi bu mollarni o'zasi. Men o'tib beryapman. 7 million 300 dan. Yo'q. Jon aka, meni qiynamang, yo'q. Men gapirdim aka. Mana shu kichkinasi narxida kattalarni qo'yib beryapman aka. Bunaqasi bo'lmaydi. Minusini qilib berasan, bo'pti, kichkinalar olsa bo'laveradi. Bo'ldi aka. Baraka mana, hurmatli obunachilar, mana 6 tani bitta qo'yib qoldik. Ha. Like Yana bitta gap aka. Tanlab olsa, bu mana shvet yo'qdi, yo menga mana olomon yo'qdi. Yo mana birinchidan kattaroq yo'q deysin, 7 million 600 ming so'mga tanlab olish Tanlab olishadi. Mo kichkinalarni tanlab olsa-chi, bu bag'ini ham aytib o'tib Bo'ladimi? Pilis qildim, Bo'ladimi? minus qilib qo'y. Ha. Bo'ldi aka. 7 million 300 dan olishsin. 7 million 300 dan 7 million 300 dan olishadi. olishsin. Bu boshqa gap bo'ldi obunachilar. Bitta like-ni bosib obuna bo'lib qo'yadigan joyi keldi. Chorvoda aka-ukalarimiz mana. Hurmatli. Xunajim bular hammasi, ha, o'sha bitta novosi bog'lab sekildi. Bittlar mana bularni saplab, tahlab turishib ham bitta ham. Aka mana ikkita buqani ideal bor ekan. Bittaga xudo xolasa. Buqalarga o'tdik. Hurmatli obunachilar mana. Bo'ylari 98 sm, 1 metrgacha, mana metr aka. Bitta metrlar qo'yamiz, xudo xolasa, hurmatli obunachilar. Mana, realni ko'rsatib qo'yamiz aka. Realni qilib sizlarga mana. Mana bu. Ko'ryapsiz? 95 ga olishaversin mana, boring mana. 5 Mana. 1 metr pastda Ha, yo'q. kirib ketyapti ichiga. 99 shunaqa chiqyapti, lekin 95 ga olaverasiz. Mana aka, molni sifatini ko'ring. Novasimizni ko'rib turibsizlar mana, ikkalasini ham. Bu mollar aka ozodoqan hozir bo'lgan. Faqat o'zgarishga kelgan mollar. Ustidan chiqqan hali ozodoqan biz emas. Ko'kka chiqib qoldi, xudo xolasa. Dalaga shunday qo'yib yuborsa, kuziga xudo xolasa yemga tayyor bo'lib keladi aka. Muammo joyi qolmadi. Nasib bo'lsa akalar, mana quloqlar sirg'asi ham 21 ga 19. Xudo xolasa kuziga sotaman desa, ikkitasi pulga bittani sotishadi. Xudo xolasa. Bo'ldi, o'zimiz ham olib qo'yaveradigan bo'lar ekan-da, nasib bo'lsa. Buqacha narxini aka 11 million so'mdan yana hayriga o'tib beraman. Novvosa 11 million so'mdan. 11 million so'mdan o'tib beraman. 10,5 dan to'g'ri kelmaydimi? 10,5 dan hech o'xshamay qoladi aka. 21,5 berishsin ikkoviga boring ana. Yo'q, men ham yomon so'ramadim lekin. Keling obunachilar, Yomon so'ramadim o'zi, mollar ham yomon mollar emas lekin aka. Bozorda ham 500 dan so'ragan, uy oldim 400 dan. Ikkovidan 400 dan tushib beraverasizmi? bo'ldi gap yo'q aka. Baraka, hurmatli. 10 million 600 dan bir joyga bo'lsa olishsin mana Bo'ldi, bo'ldi. mana bir joyga shuni juplab olaman degan aka-ukalar uchun. Boring ana 10,5 dan olishsin aka. Ana sen sotaylik. Sotaversinmi? Ha. Pul bo'shab ketsin. Tanlab olishsa 10 million 700 ming. Bir joyga olishsa 10,5 dan olishsin. Mana maling bor-a? Ha? Ulug'bek o'rtog'imda bo'lardi, bu rangda qara, o Bahramda bo'lardi. O'sha rangdan ekan-a, o'zi ham. Boshqa odamda qishloqda bo'lmagan, liboy odamdan so'rab qo'yiladi. Zakas kelib keldi aka o'zi. Zakaska bu Quloqini qarang, qorasini qarang quloqda. Bu ajoyib. Xudoyim. Endi bergan haligisdan yaratgan ne'mat. Maşallah. Ha, qara. Aka, bo'ylari ko'ring. 93 yat pastda. 93. Hop. Aynen 90 plus yo'lish olsun. Rahmat berib qo'yishaversin. Mana kasal boshqa bo'lmagan molda mana. Zo'r mol aka, sifati joyida mol. Sifati. Ey, bu rangi xunukroq xolos. Narxi ham lekin shunga yarasha yengil qo'yib beraman aka. Yengil qo'yib beraman. 8 millionga chiroyli o'tib beraman bunisini aka. 8 millionga herini qilib berasiz. Ayronini beraman aka. 7,5 ga ham to'g'ri kelaveradimi? Yo'q, 7,5 ga to'g'ri kelmaydi. Qanchaga to'g'ri keladi? 7,5 ga ham to'g'ri kelmasa. Telefon qilsangiz o'zlarga o'tib beraman aka. Boring ana
200 ming kam berilsin bo'ldi aka. Keng. Baraka, Xudo xolisa. Aka, keyingisiga mana. Keyingisini ko'rsatib o'tamiz. Kattaroq ekan bu. Mana bu ibaslar. 90 Başta 1 metr ekan aka. 1 metr. 98 ga olishaversin. 98 ga olishaveradi. Mana bunisi ham. Ikkitasimi? Bunisi ham 98 ga olishaversin aka. Bo'yiga talashilmaydi. Bo'yi talashilmaydi. Aytiladi, xolos bu material narsa emas, Abdulaziz. To'g'ri, to'g'ri. Aka bularni yemga xudo xolasa kuzgacha shunday boqib turib, tashaq-pashaq zalapalar qo'yib yuborib. 2 kundan keyin, 2 oydan keyin yengil tashlamasa bo'ladigan holatda bu. Hop. Qancha aytamiz endi bu? Narxini aka sensatsiya bo'lar aka. Bular aka qo'l tozalashadi deydi-yu, o'sha joyga sotiladi aka. Dangala gap. Mana mollarga telefon qilishsan aka, ammo o'tib berib so'ramaysiz. Bir joyga olasiz 17 millionga bor aka. Baraka bo'ldi, so'ramaysiz deng. Seni ham o'zingga ishondim, yopishtirib, dirs etganing uchun. Vakkalzi degan qilding, yo bildim. Gap yo'q. Mashalloh, oxirgisi Talla ishlar. olsa aka 87 ama. Mana bitta shveting yoqdi yo'sa, mana o'sha yoqda aka deysin. 8 million 700 mingga o'tib beraman. Bir joyga olish 8,5 milliondan yana o'tib beraman. Bo'ldi, gap yo'q. Keyingisiga. Bunisini ko'ring aka. Xolos mana. Ostini birinchi ko'rsataylik. Ostidan ko'ring. Mashalloh. Aka, Xolos. haqiqiy sigir qilaman degan obunachimiz beraman bu molni. Mana bo'ylari. Bo'yi pasti 1 chiqadi, 5 pulga olishaversin. Bo'ylari zo'r ekan. Bu yetalar ko'rsatib qo'yaymi shunisini aka? Qani bitta ko'rsataylikchi. Bu da boshqacha variant ekan, ha bu ham. Mo kellalarni ko'ring janavardi. Ideal moldi. Arqancha tushmagan edi. Arqonga tushmagan. Bori ko'rilsin janavardi. Gap yo'q, xudo xolisa mana. Akalar, mollarni zo'rlab yoritib beryapmiz. 2 oy, 3 oy qarab tursa bo'ldi, mol o'zi xudo xolisa qachon xolasa kelib qoladi. Qancha aytamiz Abdulaziz? Narxini aka 15-14 degan gaplar yo'qmi ish qilib. 13 ga ham o'tib beraman aka. Gavdasi juda baland 13 millionga ham o'tib beraman aka. 13 millionga ham. Bizda sifatlisi ham sifatsiz mol narxga ketadi. Shunday qilib, qara. Qancha kami bor? 300 ming kam berilsin. 500 kam bersa 12,5. Bo'ldi gap yo'q. 12,5 millionga bor aka. Mana xudo xolisa. Bugunga tugadi-ya. Bugunga tugadi aka. Ertaga yana yangi partiya keladi, xudo xolisa chiqarib beramiz ertaga. Qo'llab-quvvatlab. Zo'rlari kelyapti. Like-ni bosib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Chorvador aka-ukalar, umrlaringa, rizqlaringga baraka tilagan holda videomizni yakunlaymiz. Like-ni bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Yana bir bor qaytaraman. Bundan zo'rlar hali oldinda Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Saroy Shavonda Abdulaziz ukamiz xonadonida bo'ldik. 10-aprel juma kunida turibmiz 2026 akalar. Vaqtlaringiz rozi bo'lasizlar, qo'llab-quvvatlab, like-ni bosib qo'yasizlar. Ekrandagi nomerlar 24 ga 7 ishlab turibdi, bemalol chiqaverasizlar.